Nima bu safar noutbukmi? Iye, братим, yana sizmi? Eshitmadingizmi? Havolada master, yangi ariq. Xuddi shunaqa bahaybat mashinalarni 4,5 million so'm oylik to'lov bilan chiqarib beryapti. Final que va a caer. O'zini segmentidagi любой avtomobilga dam bera oladigan Haval H9 avtomobilini nomer 1 avtosalon bo'lgan Haval Master yangi ariq 4,5 million oylik to'lov bilan chiqarib beryapti. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Boshlanish to'lov haqida ma'lumot olish uchun albatta bizlarga obuna bo'lib qo'ying va kommentariyaga plyus yozib qo'ying. Hammasiga javob beramiz o'zimiz. Dunyodagi eng mehribon odam bu mani dadam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. No quiere parar, mi mente ya se va detrás.